27 oktyabr kuni Turkiyaning g'arbida 6,1 magnitudali zilzila sodir bo'ldi. Bu haqida mamlakat favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, tebranishning magnitudasi 6,1 ni tashkil etgan. Epitsentri Balıkesir viloyati yaqinida joylashgan. Zilzila markazi 509 kilometr chuqurlikda bo'lgan. Zilzila Istanbulning g'arbida ham kamida 30 soniya davomida sezilgan. Uylardagi chiroqlar, deraza va romlar silkingani yaqqol sezilgan. Shuningdek, smartfonlarga o'rnatilgan ilovalar yer silkinishidan bir necha soniya oldin ogohlantirgan. Zilzila oqibatida halok bo'lganlar haqida xabar berilmagan. Ammo rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Balıkesirda 3 ta uy va 1 do'kon qulagan. Yer silkinishi oqibatida 22 kishi jarohatlangan. Ulardan 18 nafarga tibbiy yordam ko'rsatilib, uyiga javob berilgan. Zilziladan so'ng Balıkesirda 102 ta aftershock qayd etilgan. Turkiya prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'an X ijtimoiy tarmog'ida tebranishlar qo'shni viloyatlarda ham sezilganini ma'lum qilgan. Uning ta'kidlanishicha, zararlangan hududlarda mutaxassislar allaqachon ish olib bormoqda. Bizning tegishli idoralarimiz, ayniqsa Favqulodda vaziyatlar vazirligi tergov va nazorat ishlarini e'tibor bilan davom ettirmoqda. Biz ham jarayonni diqqat bilan kuzatib boramiz, degan davlat rahbari.